Трейдинг. Япон шамларисиз тасаввур бўлмайди. Бугунги темада биз япон шамларини ўқиш ва бозор ҳаракатини уларнинг ёрдамида тўғри тушунишни ўрганамиз. Бизнинг олдинги видеоларимизда қўллаб-қувватлаб, комментарий ва лайкларни аямаган дўстларимизга катта раҳмат. Каналимиз ривожига қўшаётган ҳиссаларни унутмаймиз. Жонингиз омон бўлсин. Ҳаммага салом, интернет сизлар билан Дадо. Бугунги видеода сиз япон шамлари нима? Буқа шамлари, айиқ шамлари, шам соялари, япон шамларини қандай тушуниш керак? Тана катталиги, соя узунлиги, шам танаси ўлчамининг унинг соясига нисбати, тананинг ҳолати тўғрисида қимматли маълумотларга эгаси бўласиз. Япон шамлари графикларда нархлар ҳаракатини ўрганишнинг энг машҳур усули. Улар интуитив, ўрганиш осон ва энг муҳими улар ишлайди. Шам нақшлари ҳақида биринчи эслатмалар 1700-йилларда япон гуруч савдогари Хома Мунехиса қўлёзмаларида топилган. Тахминан 300 йил ўтгач, Стив Нисон япон шамлари ва молиявий бозорнинг график таҳлили деб номланган китоби билан ғарб трейдерларини япон шамлари ҳақида яқиндан таништирди. Япон шамлари чизиқли графиклардан кўра кўпроқ маълумот беради. Япон шамлари трейдерлар ва инвесторлар учун бозорни таҳлил қилишнинг афзал воситасидир. Бугун ушбу қўллама ёрдамида биз ҳам шамларни таҳлил қилиш билан боғлиқ барча нарсаларни кўриб чиқамиз. Япон шамлари нима? Ҳар бир шам бизга ўзи ҳақида тўртта ҳақиқатни айтиб беради. Очилиш нархи, максимал нарх ҳаракати, ёпилиш нархи, минимал нарх ҳаракати. Буқа шами нарх кўтарилганда пайдо бўлади. Молиявий бозорда бу атама лонг позицияни ёки сотиб олишни англатади. Айиқ шами нарх тушганда пайдо бўлади. Молиявий бозорда бу атама шорт позицияни ёки сотишни англатади. Шамнинг танаси шамнинг очилиши ва ёпилиши орасидаги бўшлиқ. Агар танаси яшил рангда бўлса, демак шамнинг ёпилиш нархи очилиш нархидан юқори. Агар танаси қизил рангда бўлса, унда шамнинг ёпилиш нархи очилиш нархидан паст бўлади. Шамнинг соялари нарх етган энг юқори ёки энг паст нуқталарини билдиради. Ҳар бир шам биз танлаган вақт оралиғи, яъни тайм фреймда очилиш ва ёпилиш вақтидаги нарх ҳаракатини аниқ кўрсатади. Мисол учун сиз 1 минутлик тайм фреймга ўтсангиз, демак, ҳар 1 дақиқада янги шам пайдо бўлади. Агар биз шамларни чизиқли жадвал билан тақосласак, чизиқли жадвалда акс этирилмаган бир дунё маълумотларни кўрамиз. Оддий мисол бу шам соялари ёки фитил. Эсидан чиқарманг, шамнинг соялари ҳам нархнинг ўзгаришини кўрсатади. Уларни ёрдамида биз графикларни самарали таҳлил қилиш учун зарур бўлган максимал маълумотни оламиз. Шу сабабли бугунги кунда япон шамлари асосан техник таҳлил учун ишлатилади. Чизиқ бу энг бошида нейтрал ko'rinishdagi yangi sham. U hali yuqoriga yoki pastga harakat qilmagan. Sham tug'ilgandan so'ng buqalar va ayiqlar o'rtasidagi jang boshlanadi. Agar xaridorlar kuchliroq bo'lsa, sham ko'tarilib, buqa shami paydo bo'lishini ko'rasiz. Agar sotuvchilar kuchliroq bo'lsa, sham pasayib, ayiq shami paydo bo'lishini ko'rasiz. Shamlarni har biri buqalar va ayiqlar o'rtasidagi jangda kim g'alaba qozonganligini ko'rsatadi. Буқа шамлари. Буқа шами ҳозирги пайтда бозорда харидорлар босими мавжудлигини англатади. Харидорлар қанчалик кўп бўлса, буқа шамлари шунчалик ўсиб боравериди. Агар харидорлар босими пасайиб, аксинча сотувчилар босими ўшса, бу ҳолатда биз буқа шамлари кичрайишини кўрамиз. Бу харидорлар кучининг заифлашувидан далолат беради. Агар шамнинг танаси катта бўлса, у кучли буқа шамидир. Агар танаси кичикгина бўлса, бу заиф буқа шамидир. Шам бизга нафақат ҳозирги нархни кўрсатади. Бу айни пайтда буқалар вазиятни назорат қилишини ва бозорда сотувчилардан кўра кўпроқ харидорлар борлигини айтади. Бу муҳим маълумот. Агар сизнинг савдо стратегияз сизга шорт позицияни ёки сотишни ишора қилса-ю, лекин шам буқа шам бўлса, бу ҳолатда шошилмасдан ҳозирча савдога киришмаслик яхши фикр бўлиши мумкин. Ёки ҳеч бўлмаганда бозорда сотувчилар кўпайгунча бироз кутиб туринг. Айиқ шамлари.
Ayiqshami, hozirgi paytda bozorda sotuvchilar bosimi mavjudligini anglatadi. Sotuvchilar qanchalik ko'p bo'lsa, ayiqshamlari shunchalik o'sib boraveradi. Agar sotuvchilar bosimi pasayib, aksincha xaridorlar bosimi oshsa, bu holatda biz ayiqshamlari kichrayishini ko'ramiz. Bu sotuvchilar kuchining zaiflashuvidan dalolat beradi. Agar shamning tanasi katta bo'lsa, u kuchli ayiqshamidir. Agar tanasi kichkina bo'lsa, bu zaif ayiqshamidir. Sham bizga nafaqat hozirgi narxni ko'rsatadi, bu ayni paytda ayiqlar vaziyatini nazorat qilishini va bozorda xaridorlardan ko'ra ko'proq sotuvchilar borligini anglatadi. Bu muhim ma'lumot. Agar sizning savdo strategiyangiz sizga long pozitsiyani yoki sotib olishni ishora qilsa-yu, lekin sham ayiq shami bo'lsa, bu holatda shoshilmasdan hozircha savdoga kirishmaslik yaxshi fikr bo'lishi mumkin. Yoki hech bo'lmaganda bozorda xaridorlar ko'payguncha biroz kutib turing. Sham soyalari. Shamning faqat yuqori va pastki darajalarini namoyish qilishdan tashqari, sham soyalari bizga juda ko'p foydali ma'lumotlarni taqdim etadi. Kichkina pastki soya, kichik ayiq tanasi va katta yuqori soya. Ushbu shamdan bizga ma'lum bo'lishicha, buqalar bir muncha vaqt narxini ko'tarishga urinishgan. Bu haqida uzun yuqoridagi soya bizga xabar beradi. Biroq sham yopilishidan oldin ayiqlar ustunlikni qo'lga kiritishadi va narxni ochilish narxidan pastga tushirishadi. Shuning uchun shamning tanasi qizil. Misol uchun, katta pastki soya, kichik buqa tanasi va kichik yuqori soya. Ushbu shamdan bizga ma'lum bo'lishicha, ayiqlar bir muncha vaqt narxini tushirishga urinishgan. Bu haqida uzun pastki soyalar bizga xabar beradi. Biroq sham yopilishidan oldin buqalar ustunlikni qo'lga kiritishadi va narxni ochilish narxidan yuqoriroqqa ko'tarishadi. Shuning uchun shamning tanasi yashil. Yapon shamlarini qanday tushunish kerak? Bozordagi narxlar harakatini xaridorlar va sotuvchilar o'rtasidagi jang deb hisoblashimiz mumkin. Agar xaridorlar sotuvchilardan ko'p bo'lsa yoki sotib olish foizlari yuqoriroq bo'lsa, narx o'sishda davom etadi, toki sotuvchilar narxni ma'qul deb bilishib, sotishga kirishmagunlarigacha narx overbought darajalarigacha ko'tariladi. Agar xaridorlarga qaraganda ko'proq sotuvchilar bo'lsa, narxlar tushadi, toki balans tiklanib, bozorda ko'proq xaridor paydo bo'lmaguncha. Ushbu ikki bozor ishtirokchilari o'rtasidagi nomutanosiblik qanchalik katta bo'lsa, bozor shunchalik tezroq bir yo'nalishga o'tadi. Xaridorlar va sotuvchilarning manfaatlari muvozanatda bo'lganda narx o'zgarishiga sabab bo'lmaydi. Ikkala tomon ham joriy narxdan mamnun bo'lishganida bozorda muvozanat yuzaga keladi. Narxni tahlil qilish bu har ikki tomonning kuchli tomonlarini taqqoslashga va hozirgi paytda bozorni kim boshqarayotganini va narx qaysi yo'nalishda harakat qilishini baholashga aytiladi. Eslab qolishingiz kerak bo'lgan birinchi omil shamning rangi bizga vaziyatni kim boshqarishini aytib beradi. Buqalar yoki ayiqlar. Eslab qolishingiz kerak bo'lgan ikkinchi omil sham soyasini uzunligi bizga ma'lum darajadan narx orqaga qaytish kuchini ko'rsatadi. Eslab qolishingiz kerak bo'lgan uchinchi omil. Tananing kattaligi bizga xaridorlar yoki sotuvchilarning kuchini ko'rsatadi. Masalan, deyarli soyasi yo'q, katta yashil sham buqalar narxni to'liq nazorat qilishini va betta sotuvchilar bosimi minimal ekanligini ko'rsatadi. Xuddi shu ssenariyni teskarisiga o'girsak, deyarli soyasi yo'q, katta qizil sham ayiqlar narxni to'liq nazorat qilishini va betta xaridorlar bosimi minimal ekanligini ko'rsatadi. Ushbu uchta omilni birlashtirib, biz yapon shamlarining jadvallarini to'liq sharhlashimiz mumkin. Barcha sham naqshlarini yodlash shart emas. Asosiy narsa shamning tuzilishini tushunishdir. Aynan, tana hajmi, soyaning uzunligi, sham tanasi o'lchamining uning soyasiga nisbati, tananing holati. Tana kattaligi. Sham tanasining kattaligi ochilish va yopilish narxlari o'rtasidagi farq ko'rsatadi va xaridorlar yoki sotuvchilarning kuchliligi haqida bizga ma'lumot beradi. Narxlarning tez o'sishiga olib keladigan uzun sham tanasi xaridorlar qiziqishining tez ko'tarilishini va narxlarning kuchli harakatini ko'rsatadi. Agar sham tanasining hajmi kattalashsa, unda trend bo'ylab narxlar harakati tezlashadi. Sham tanalari o'sishi pasayganda, bu xaridorlar va sotuvchilarning mutanosib nisbati tufayli hukmronlik tendensiyasi tugayotganini anglatishi mumkin. Doimiy bir xil bo'lib qoladigan shamlar mavjud tendensiyani tasdiqlaydi. Agar bozor to'satdan uzun ko'tarilgan shamlardan uzun tushayotgan shamlarga o'tsa, bu tendensiyaning keskin o'zgarishini ko'rsatadi va kuchli pasayish tendensiyasini ta'kidlaydi.
Misol uchun pasayish va ko'tarilish tendensiyasida uzun ayiq va buqa shamlari narx konsolidatsiya fazalarida odatda kichikroq shamlar bilan tavsiflanadi. Soya uzunligi. Soyalar uzunligi o'zgaruvchanlikni, ya'ni narxlar o'zgarishi oraligini aniqlashga yordam beradi. Uzun soyalar noaniqlik belgisi bo'lishi mumkin, chunki u xaridorlar va sotuvchilar bir-biri bilan kuchli raqobatlashishini anglatadi. Ammo hozircha ikkala tomon ham ustunlikka erisha olmaganligini bildiradi. Kalta soyalar ozgina o'zgaruvchanlik bilan barqaror bozorni ko'rsatadi. Ko'tarilish bosqichidan keyin sham soyalarining uzunligi ko'pincha o'sib boradi. Bu xaridorlar va sotuvchilar o'rtasidagi kurash kuchayib borayotganidan dalolat beradi. Bir yo'nalishda tez harakatlanadigan sog'lom tendensiyalar odatda kichik soyali shamlarni ko'rsatadi. Chunki bozor ishtirokchilarining bir tomoni doimo bozorda hukmronlik qiladi. Sham tanasining o'lchamining uning soyasiga nisbati. Kuchli tendensiya paytida sham tanalari ko'pincha soyalarga qaraganda ancha uzunroq bo'ladi. Trend qanchalik kuchli bo'lsa, narx trend yo'nalishi bo'yicha tezroq harakat qiladi. Kuchli ko'tarilish paytida shamlar odatda tananing balandligi yaqinida yopiladi va shu tariqa hech qanday soyani yoki bo'lmasa faqat kichikkina soyani qoldirishadi. Tendensiya sekinlashganda xaridorlar va sotuvchilarning nisbati o'zgaradi va shamning soyalari tanaga nisbatan uzunroq bo'ladi. Konsolidatsiya bosqichlari va narxning o'zgarishi odatda uzun soyali va tanasi kalta bo'lgan shamlar bilan tavsiflanadi. Bu shuni anglatadiki, xaridorlar va sotuvchilar o'rtasida nisbiy muvozanat, shuningdek, bozorning kelajakdagi harakati yo'nalishi to'g'risida noaniqlik mavjud. Ko'tarilish bosqichida deyarli soyalar yo'q. Bu kuchli tendensiyani tasdiqlaydi. Konsolidatsiya bosqichida uzun soyalar ko'rinadi. Bu esa noaniqlik, ya'ni xaridorlar va sotuvchilar o'rtasidagi raqobatning kuchayganligini ko'rsatadi. Shamlarning soyalari ko'paysa, bu tendensiyaning tugashi haqida xabar berishi mumkin. Tananing holati. Shamlar har xil shakl va o'lchamlarda bo'ladi. Asosiy e'tibor qaratishimiz kerak bo'lganlari haqida tushuntiraman. Agar siz uzun tana va hech qanday soyalari yo'q yoki juda ham kichik soyali shamni ko'rsangiz, unda bu sham Maribozo deb nomlanadi. Bu sham sotuvchilar yoki xaridorlarning kuchli harakatini ko'rsatadi. Shu bilan birga narx darajalarini payqamaslik odatiy hol bunaqa shamlarga shunisi bilan kuchli hisoblanishadi. Bir tomonda faqat bitta dominant soyani ko'rsangiz va sham tanasi qarama-qarshi tomonda bo'lsa, unda bu sham pin bar deb nomlanadi. Soya shuni ko'rsatadiki, narx ma'lum bir yo'nalishda harakat qilmoqchi bo'lsa-da, bozorning qarama-qarshi tomoni narxni teskari yo'nalishda qaytarib yuboradi. Ikki tomonida ikkita teng uzun soyali sham va nisbatan kichik tanasi ko'rsatilgan, unda bu sham doji deb nomlanadi. Bir tomondan ushbu model noaniqlikni ko'rsatishi mumkin, ammo u bozor ishtirokchilari o'rtasidagi muvozanatni ham ko'rsatishi mumkin. Chunki bu holatda xaridorlar narxni oshirishga, sotuvchilar esa pastga tushirishga harakat qilishadi. Biroq narx oxir-oqibat boshlang'ich nuqtasiga qaytadi. Yapon shamlari haqida bilib olishingiz kerak bo'lgan asosiy parametrlar shu. Oldinda bizani sham patternlari, texnik tahlil figuralari, support va resistance darajalari to'g'risida dahshat temalar kutib turibdi. Shuning uchun bu videoni do'stlaringiz bilan bo'lishing. Siz bilan mandan ularga sovg'a bo'lsin. Joningiz omon bo'lsin. Sizlar bilan Dado bo'ldi.